Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana Xudo bersa navbatdagi ikki tandirimiz ham bitib tayyor bo'ldi. Shavatdan bir oshnamiz zakaz etdi. Yana ikkisini bir xil egizak etib tayyorladik. Dizaynlaridan boshqacha etib, pomidor mazakalarni bosib yine mehnatlarimizni befarq bo'lmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bir like'larni bosib, bemalol ko'rib zakaz etaverasiz. Yine ishlari. Duzu şerbetinden vurup beribering dediler. Duzuna vurup tayyor ettik yine. Acayip pişen tayırı kıpkızıl olup pişip tuttu yine işler. Tandırları 100% cevap. Yine. Köyünlərinizə ondan sonra bemalol zakaz etaverasizlar. Yine buna işleri. Yine. Pişib tayyor bo'lgan narsa. Yine boshqacha dizayn etib o'zgarish etib girishdik yine. Shuning uchun bir arzimas mehnatlaringizda bir befarq bo'lmang. Bir like'larni bosib, ko'rib tomosha etib, bir tandiringizda bir ham bir aka ukalar bo'lsa, opa singillar bo'lsa bemalol tashlab bering. Kimdir birov izlab o'tdi. Bir ozgina bir ko'mak etgan bo'lasiz bir. Yine tandirlarimiz ko'p, har xil tandirdan. Endi buni dizayni boshqacha ona ko'rsatib turibman.